Malik ismim Nuradi, Navoiydanman. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiya universitetida 2-yil mutaxassis kurs talabasiman. Inshaalloh. Kecha bakalavr kursining bo'limida o'qigan talabalar darsiga quloq solsam, ularga aytayaptiki, oyat, oyat so'zining ma'nosi she'r degan ma'noda keladi dedi. Bir xil aytdi. Oyat so'zining ma'nosi mo'jiza deyapti. Qaysi biri to'g'ri? Xo'p. Rahmat. Oyat so'zining ma'nosi qaysi biri to'g'ri degan ma'noni aytibdilar. Ba'zilar sher derkan, ba'zilar mo'jiza derkan. Oyat o'zi lug'atda belgi degani, belgi. Belgi. Masalan, bir mamlakatning belgisi bayroq. To'g'rimi? Bir mamlakatning belgisi gerbi. Bir mamlakatning belgisi tili. Tilidan uni qaysi millatga vakilligini bilasiz. Belgi ma'nosi bor, belgi. Yana bir ma'nosi mo'jiza ma'nosi bor. Mo'jiza. Mo'jiza degani o'sha qarshida turgan odamni ojiz qoldirib qo'yadigan hodisa. Yana bitta ma'nosi Qur'oni Karimda boshi va oxiri bor bir jumlaga ham oyat deyiladi. Lug'at ma'nolari shu. Qur'oni Karim mana shu oyat ma'nosiga ishora qiladigan bir qancha xabarlarni bergan. Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Sanurihim min ayatina fil afaqi va fi anfusihim. Tez kunlarda insonlarga, ya'ni Qur'onga iymon keltirmayotgan, Qur'onga ishonmayotgan odamlarga tez kunlarda bu oyatlarni ko'rsatamiz, ya'ni ufqlarda, koinotlardagi mo'jizalarimizni ko'rsatamiz. Va tez kunlarda o'zlarining nafslarida ham shunday mo'jizalarni ko'rsatamiz. Hatta yatabayyana lahum annahul haq. Hatto ular o'sha mo'jizalarni ko'rib, "Ey, Qur'on haq ekan-ku" deyishga borishadi. Mana shu oyatda oyatni ikki xil ekanligi aytilyapti. Bittasi koinotga qarasak, koinotda inson aralasha olmaydigan hodisalar bor. Quyoshni chiqishligiga kim aralashadi? Hech kim aralasha olmaydi. Quyoshning har kuni vaqtidan kechikmay, o'z vaqtida chiqib, o'z vaqtida botishligi oyat bu. Oyat bu. Quyoshni o'rgangan ulamolar aytadi, agar quyosh eng oxirgi nuqtasidan 1 santimetr uzoqlashsa, yer yuzi muzlab qoladi. O'sha 1 santimetr uzoqlashma ming yillar mobaynida aylanyapti quyosh. Agar o'zining eng yaqin kelgan nuqtasidan 1 santimetr yana yaqinlashsa, yer yuzi yonib ketadi. Yonib ketadi. Mana shu yer yuzida siz bilan bizning mo'tadil hayot kechirishimizga munosib shaklda Alloh taolo quyoshni joriy qilib qo'ydi. Quyoshni joriy qilib qo'ydi. Yulduzlar, hali aytdik, yulduzlar mo'jiza. Osmon mo'jiza, havoning bosimi mo'jiza, daraxtlar karbonat angidrid yutib kislorod chiqarishligi mo'jiza, chunki bizga kislorod kerak. Yer yuzida suvga muhtojmiz, suv bizga doim osmondan yog'ib turishi mo'jiza bular. Bu mo'jizalarni o'rgangan odamlar bu mo'jizalarning tartibi nimaga bunaqa ekan desa, keyin Qur'onga murojaat qiladi. Agar Qur'onga ishonmayman degan odam o'sha mo'jizalar karvonini qidirishga ketadi. Oxir oqibat baribir yana Qur'onga keladi. Va fi anfusihim o'zimizda mo'jizalarni ko'rsataman deyapti Alloh taolo. Insonning jasadidagi mo'jizalarni ko'rsatadi. Inson jasadidagi mo'jizalarni Amerikadagi akademik olim Keyt Mur degan odamni ilmiy tadqiqotlarida ko'rish mumkin. Bunaqalar million-millionda, lekin men bitta misol keltiryapman. Keyt Mur embrionologiya sohasi bo'yicha dunyoda sanoqli akademiklardan. Embrionologiya inson paydo bo'lishligi, ona qornida inson paydo bo'lish jarayonini o'rgangan odam. U odam ilmiy ishlarini amalga oshirar ekan aytadiki, inson bolasi ona qornida 40 kunlik bo'lganda insoniy shaklga kiradi deydi. 39 bilan 42 kun orasi deydi. Va buni ilmiy haqiqat men topdim deb taqdimot qilgan. Quvaytda bo'lgan ilmiy ya'ni majlisda men degan ilmiy asosda topdim. Ona qornidagi bola 39 kun yoki 40 kun bo'lganda insoniy shaklga o'tadi.
Degende Müslümanlar etken ki bu gapni biz 1400 yıl oldin payg'ambarimizdan eshitganmiz. Qanaqa eshitgan sizlar? 1400 yıl oldin u rentgen ko'rish apparatlari bo'lmagan. Qanaqa kim aytadi buni? Mana sahih Muslimda hadis turibdi. İnsan balası 40 kun bo'lganda inson shakliga kiradi. Uni oldiga farishta keladi va uning rizqini, baxtini, kelajagini yozadi. Mana hadis. Deganda lol qolgan. Buni sizlar meni asarimdan o'g'irlab yozmayapsizlar? Yo, yo, bu 1400 yil oldin yozilgan. Keyin boshqa ilmiy haqiqatlarini taqdim qilishni boshlagan. U aytadiki, to shu ilmiy tadqiqotlari amalga oshgunga qadar odamlar ichida, ya'ni embrionologiya sohasi bo'yicha shug'ullanganlar ichida shunaqa fikr bo'lar ekan. Oldin go'sht paydo bo'ladi ona qornida, keyin unga suyak chiqadi. Suyak go'shtdan keyin shakllanadi degan tushuncha bor ekan. Kate Moore aytadiki, yo'q deydi. U ilmiy tadqiqot orqali aytibdi, Qur'onni bilmaydi, hadisni bilmaydi. U aytadiki, avval suyak paydo bo'ladi, ustiga keyin go'sht qoplanadi. Ustiga keyin go'sht qoplanadi. Go'sht suyakdan keyin shakllanadi. İlmi asoslarda isbotladi. Biz ulamolar aytdiki, ha bu Qur'onda bor. Qanaqa bo'lishi mumkin? Va kasawna al-izoma lahma. Biz suyakni ustiga go'shtni kiydirdik deyapti Alloh taolo. Bu oyat katta oyat. Shuni bir qismida aytibdi. Keys Murning 30 yillik tajribasi Qur'onning oyatini ikkita jumlasida ifoda bo'libdi. Keys Mur qo'lini ko'targan. Men musulmon bo'ldim degan va musulmonlardan ilmiy o'zining sohasiga kerakli bo'lgan hadis oyatlarini berishlikni so'ragan va o'zini asarlarini bu asosga qurgan. Mana shuni mo'jizalar orqasidan qurgan, yugurgan odam ham bir kun hatta yatabayyana lahum annahul haq, Qur'onning haqligini biladi degan oyat shu. Oyatning ma'nosi o'sha inson ojiz bo'lgan, ishtirok eta olmaydigan hodisalarni ko'rib o orqali Qur'onning oyatlariga kelishlikka ishora. Quyoshni chiqishligi, oyning botishligiga inson ishtirok eta olmaganidek, Qur'onning oyatlarini inson yozolmasligi ham bir xil. Hali aytdik, Qur'onni hech kim yozolmaydi. Quyoshni chiqarishlik ishiga kuchi yetmagan qadar Qur'onni yozishlikka insonning kuchi yetmaydi. Katta da'vo. Demak, oyatning mana bu ma'nolari ham bor. Qur'ondagi oyatlar mo'jiza ma'nosida, Qur'ondagi oyatlar Alloh subhanahu va taoloning dinini belgisi ma'nosida va tashqaridagi koinotdagi inson aralasha olmaydigan hodisalar ham oyat ma'nosida keladi. Oyatni sher deb tarjima qilish odatda rus tilidan kirib keldi bizga. Qur'onning oyatlari desa, stixi deb tarjima qilingan ularda. Uni biz sher deb tarjima qilyapmiz. Mana hozir aytdim hali. Tarjimada nimalarga kirib ketishi mumkin? Tarjimada oyatni sher deb tarjima qilib, yana bizga qaytib kelib sher bo'lib kelyapti. Sher emas u. Oyat bu, mo'jiza bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam sher to'qmaganlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam shoir inson bo'lmaganlar. Tushunarlimi? Salomat bo'ling.